tomonlargacha bo'lgan masofalar bu bilan bu 3.9. Buning nima edi? Молодец, молодец. Nonchi edi osonda. 12 degan so'z bildirib yarısdan oldi bo'ldi. Tem aptalda o'tdi. Foydasi yetganda qo'zang. Uchburchakning yuzini toping. Bo'ldi-mi? 12 bo'lsa bu yoq necha tez aytinish praktikamiz. 24. Молодец. Ne yapmış 24'ünüz be? Yigdemir AH. Bu ötemiz. Bir bölümü yigdemir AH. A degen 24 tuttur. 12. 24. Örüs kılsar. Sınıf soya? 26 kece düşmedi mi? 27 ne vuruştu bana? İktar bir xil kvadrat üstüne koyup biri ikincisinden üstünden 45 gradusda buruldu deydi. Xullas qarang. Ikki birda kvadrat bo'lganda emasda. Deb burgan ikkinchisi kelib chiqadi. Tushunib qo'ya? Tushunira oldimmi? Deb burdim mana. 45 gradusga burdim. Endi bizga aytadi, absida kvadratning yuzasini toping deydi. O'ygan sohaning yuzasi absida kvadratning yuzasiga nisbatini toping deydi. Demak, mana bir yerda maydonlarni qo'shib chiqamizda, сөйтіп, sollarni maydonlarini qo'shimchasini общий kvadratning maydonini qo'shimchasini, maydonni kvadratning maydonidan bo'lamiz, xolos. Nisbat degan bo'lim. Tak. Endi logichni o'ylab qarasak, buni men nega teng bo'lib kerak? Endi Munir 90 gradus bo'lsa, x ko'radi. Kvadratning tarif nizatga teng bo'ldi. 2x plus x ko'radi. So'ng teng bo'ldi. X chiqdi. X plus ko'radikmi? Endi mana bir yerda qarang, mana x. Mana x. Maydon x bo'ladi. Maydon x. Bo'yalgan yerning maydonlari 2x kvadrat emasmi? Moqlaylik. Qarab o'tiramiz. Moqlaylik. X kvadrat bo'ladi. X kvadrat общий to'rtuv degan. 2x kvadrat. O bulayda ko'z oldingga kvadratni chiqib birlashtirib nima yo'q. 2 kvadrat chiqadi. Tushundingizmi? Ravshan. Mana bilan nani olasang-da birlashtirib bersang nechta? Qara bir tarifi x ga teng bo'lgan kvadrat chiqadi. Aslida men buni aptaldan birlashtirdim. 2 kvadrat chiqmaymi? 2 ga teng kvadrat. 1 kvadratning maydoni x kvadrat emasmi? Tarifi a bo'lsa a kvadrat emasmi? Undan necha bor? 2 bor. 2 x kvadrat bor ekan. Bizlar bo'yalgan yerning maydoni 2x kvadrat ekanini bildik. Alano a kvadrat emasmi? Общий. Shuni topib kerak. Bularni chizamiz. 2x kvadrat a nizqa teng maydonini chizamiz. Kvadrat 2 plus korень 2 ning kvadrat. X kvadratlar qisqarami? Mana ne teng? 4 plus 2 desang 4 korень 2 bo'ladimi? 4 plus 2. 6 mi? 2 ga qisqartirib bering, tushunadi. 3 plus 2 korень 2 bo'lmaymi? 6 plus 4 korень 2 ga qisqartirib beringlar. Erasalni qilsam minusdan qo'yib deysizmi? 3 minus 2 korень 2 deysang, asli 1 bo'lib qoladi. Sonra 3 minus 2 korень 2 ning o'zi bo'ladi shuncha. Erasalni 28. Ansat istenda. Sovet bu. İstetme. Onda istemek. Xulasa, muntazam ko'pirchakning tomoni chiqsingan, xulasa. Qandaydir bir muntazam ko'pirchakning tomoni bor. O'n ishlaydigan aylana bor. Ishlaymishligi ekan bilmayman. Tomoni 2 ko'rinishda aylananing radiusi deb tutashtirsak, bu endi teng 2 ga bo'linadi, ko'rinishni. Bo'ldi. Buni men ish topamiz-da. Hangi sayfa yozasam? Hangi sayfa? Qarshi harakat etgan, irgilashib harakat etgan narsa bu. Ko'rinish bo'lib 3. Ko'rinish bo'lib 3. 1 bo'lib
Неше градуста? 30 градус. 30 градус. Альфа 30 градус екен. Общий неше градус екен сонда? Мына 60 деген қыласа общий. Мына 60 30 деп. Неше үшмештік болады? 6. Демек неше мүйішлік екен? 6 мүйішлік екен. Демек N6 мүйішлік екен. Сол майданы сұрақ. Майданың S тең 6 көбейту 1/2 AH деген формулада сақталады. Үшмештік майданы табу формуласы Раушан. 2-ден 1 AH-та A деген неше болып кетті? 6 көбейту деп неге жазған білесіз ба? 6 үшмештік болады. 2-ден 1 A деген не зат? H не? 18 Var mı sonda? Evet. 29. İstemedik burası da. Mesela Salon ürünü işte. Bakışan iyisi oldu. Şimdi yalnız. Расында қырасы ұзындығы 3-ке тең bo'lgan A-ды қыласақ, мынау 3-ке теңді tasvirlangan. Shunga ko'ra A-ды qanday D-si vektor bilan bizamiz kerak. A-ды plus D-si deydi. Qarang. A-ды vektorga D-si vektor qo'shsangiz, A-ды vektor bunda, D-si vektor bunda, ol A-si vektorni beradi, yaxshimi? Bulay bardingni baribir. A-si vektorni beradi. Endi ikkinchi qo'shimada S1 vektor bor. S1 vektor bo'lsangiz, S0 degan qanday? S0 degan bunda, S1 degan bunda. O qaysi vektor beradi? S1 vektor beradi. Deb bardingni, prям bardingni baribir. S1 beradi. Endi so'nggi vektorni skalar qo'yib kerak. Endi unda qoida bor. A vektor bilan B vektorni qo'yilmasa, ularning uzunliklarining qo'yilmasi kosinus alfa degan. Alfa bu orasidagi muyush. A vektor. So'shin nazir bizlar endi mana vektor bilan mana vektorni qo'yishimiz kerak-da. Tushunasizmi? Ular orasidagi muyush kerak, uzunliklari farqli. 3 bo'lsa 3 ko'raylik emasmi buni uzunligi? 3 bo'lsa, 90 bo'lsa 3 ko'raylik emasmi buni uzunligi? Buna muyush ham tavladi. Arasında muyush biroq bo'lmas. Ol bo'lmaydi deb aytmaydi, arasında muyush nega? Ikki vektorning arasında muyush qanday bo'lib turib kerak? Qanday bo'lib turib kerak? Ya'ni aytganda ikkovining xulosa ne? Buna muyush qo'y negizi ham ikki vektorning orasida. Endi men deb siz zamonda o'sizmi? Shunda arasında muyush nima bo'lmaydi? Yo'q. Mana qaytadan bunday qaray silstirib Buna deyip verimiz gerek болады sizler. Түсінесіз бе? Азынан сондай ситуация болып тұрды. Сонда тағы арасындағы мүйіш болма? Я. Мынау деуіміз керек пе? Түсіндіре алдым? Түсінесіз бе? Так, енді мына мүйішті қалай табамыз? Мынау 3 көрген екен, мынау 3 көрген екен, енді мынау не зат? 3 көрген екен. Мынау 3 көрген екен. Тең тәрәпті 3 мүйіштің бір мүйіші 60 градус болады ма еді? Мынау 120 градус. Түсінесіз бе? Арасындағы мүйіш 120. Uzunluqları var emas-ku ular? Az bizlar endi A-si vektor bilan S1 vektor qo'yib so'ng bilasizmi? Onun uchun biz uzunluqlarni qo'yib, 3 ko'rinlikni qo'yib, arasidan muyush qo'ysiz 120 gradus qo'yamiz. Qo'ysiz 120 gradusni qatay -1/2 teng. Ko'rinlik 2 bo'lsa nomini hisob ketsa -9 degan javob bo'ladi ekan. Bormi?
30 diametri o'tkazsakchi keyin samoa oshasiz. Abisida to'g'ri to'rtburchakning tekislikda S nuqtadan SA perpendikullar tushirilgan deydi. Abisida to'g'ri to'rtmeshlik degan ana yerda yotibdi na. To'g'ri to'rtmeshlik. Yerda yotibdi. Ko'rding soya? Endi S nuqtadan SA perpendikullar tushirilgan. A B S D bo'lsa, mana S nuqtada perpendikullar tushdi. Shuni soya SA perpendikullar tushirilgan. S B 6 deydi. No 6 deydi. Nova 9 9 ekan. S da 7 deydi. Endi bizlarga sa'ni so'raymiz. Qarang. Mana yer A. Yer B bo'lmaydi. H so'raymiz. Pifagor yozamiz. H kvadrat plus A kvadrat 36 H kvadrat plus B kvadrat Yani 49. yani 49. Bunu yerinize katayım. Bunu yerine 90 arasında askersen eteyim size. Diagonal. Sınıf var, sümeniz var. Ana buna sınıf arjağında J'de jatıp tüksünü soya. Ana deyip uzunluğu uçlardan tüksünü soya. Buna A. Ne 90 gradus emas mi? A ko'rinadi. Ne A kvadrat plus B kvadrat var ya Pifagorda. Endi 9 ga Pifagor yozish H kvadratdan A kvadrat bo'lsa bo'ladimi? A kvadrat plus B kvadrat tengishi 80. Mana ekan qo'zasi bosdim. Ravshan. A kvadrat plus B kvadrat teng 49. 85 falan. Aslında H kvadrat plus A kvadrat plus B kvadrat teng 81. 6 bölüm. Al söylesek H kvadrat teng 4. Kaçta? Son soru. Şunu söyle. Oldu. Yemeğleri alsak